Hozir biz Mirabad avenyuga kelganmiz. Bitta bola zo'r qo'shiq aytar ekan, to'g'rimi, ukam? Albatta. Bitta aytib bergin. Isming nima sani? Muhammad Ali. Kim? Muhammad Ali. Muhammad Ali. Qani, boshla. Hayotimga yangi sahifa ochib kirib kelding. Sevgidan ko'ngli qolgan yigitning ko'nglini olding. Soxtalik yo'q senda aslo, so'zlaringni rost sevdim, yolg'on ekan avvalgisi, buni afsus kech bildim. Soxtalik yo'q senda aslo, so'zlaringni rost sevdim, yolg'on ekan avvalgisi, buni afsus kech bildim. Hayt, Dildagi молодец. dardimga davosan, chin muhabbatga arziysan. O'tmishimni unutdim, xasta ko'nglimga malhamsan. Dildagi dardimga davosan, chin muhabbatga arziysan. O'tmishimni unutdim, xasta ko'nglimga malhamsan. Kimni qo'shig'i? Bitta bolani qo'shig'ida. Hayt, молодец. Bilmayman-da, lekin- Молодец. Talantni qaranglar, mana shularda talant. Nima deysan, Azat? Mana shu bola uchun hozir layk, komment, repost qilib yuboramiz. Bitta aktiv berib yuboraylik. Прям jonli ijro, ovozi menga yoqdi lekin. O, Latif Yoqdi. babo! Latif baboga salom ayting, jilim.